tashqariga chiqib oldi. Ichkarida yuragim siqilib ketdi. Nima bo'ldi, gaplashdingmi? Ha, hozir bir ikkita narsa olib kelib berishim kerak ekan. Bahona qilyapti. Kechqurun bilan qizim qiynalib chiqdi, oyog'i og'riyapti, dod deyapti, ish qilib bahonalarda. Ha. Maqsadi shu, pulligi bilinib turibdi. Unisi ham kelib yotib olganini qara buni. Boquvchim yo'q meni, qizim bilan birga yotishim kerak, qizimga qarashim kerak. Uf. Yo, eng yomoni qizim kuniga 200 dollardan pul topadi deydi. Nima ish qilar ekan 200 dollar topadi? Men ham hayron qoldim shunga. So'rachi, biz ham ishlaymiz u bilan, ish bo'lsa. Aytdim, xola, opajon, men ham unaqa kuniga pul topmayman desam ham, shuncha pul topardi, shuncha pul to'laysan deb turib oldi. Bo'lmasam shu tinchgina ishxonangni o'tkazib berar ekansan-da nomiga. Gapirma, gapirma. Shunaqaga o'xshab turibdi. Bo'pti. Aytgan pulini berib-berib qutilvor. Bunaqalar hozir yopishib olsa, yuraveradi orqangda. Tezroq pullarini berish kerak, aytgan narsalarni qilish kerak, qutulish kerak, tamom. Ha, men ham shu. Ketdik, ketamizmi hozir? Yo'q, ovqat-ovqatini olib kelib beraylik. Ichkariga kirsangiz bo'lardi. Yo'q. Shayda uydami? Ha, uyda. Yo'q, bo'lmasa kirmayman. Tinchlikmi o'zi, Shuhratjon? Opa. Ana kungi bo'lgan voqeani eshitdim. Opa singil urushib ketibdi-yu. Ha, shunaqa bo'ldi, Shuhratjon. O'shanga Shaydoga aytsam, meni gapimga kirmayapti. Bu qilgan ishing noto'g'ri desam ham umuman tushunmayapti. Opa, o'zi bular ikkitagina qiz bo'lsa, hech kimi qolmadi. Endi yaqinlardan siz borsiz, biz bormiz. Nodir menga vasiyat qilib ketganidan xabaringiz bor. Bu vasiyatini ustidan chiqa olmayapman men. Shayton umuman gapimga kirmayapti. Nimaga bunchalik darajada o'zgarib ketdi? Ko'zimni oldida katta bo'lishdi. Ikkalasi ham aka-aka deyishardi. Lekin Shayto hozir juda ham qattiq o'zgargan. O'shanga opa, sizdan iltimos. Siz shu yerdasiz. Sekin tushuntiring. Behruz yaxshi bola emas. Unga shuni ayting. U tashlab ketadi buni. O'shanga yaxshilab tushuntirmasangiz, keyin kech bo'lib qolmasin deyman-da. Hozir Shayda uchun eng yaqin odami sizsizda baribir. Aziz akam bilan o'rtaga olib gaplashinglar. Mayli, gaplashib ko'rarmiz. Lekin kezi kelganda menga ham baqirib beradi. Urushib beradi meni ham. O'sha kuni ham aytdim, qilgan ishing noto'g'ri. Lekin gapimga kirmayapti. Mayli opa, siz ayol kishisiz. Yana bir gaplashib ko'ring. Ertaga anu Zilolani qaynonam bilan qaynatasini oldida sharmanda o'qib qolmaylik. Mayli, gaplashib ko'raman, Shuhratjon. Ayting iltimos. Xo'p. U maraz Behruzni qo'lidan hamma narsa keladi. Xo'p. Gaplashib ko'raman. Ichkariga kirsangiz bo'lardi, Shuhratjon. Nilfar opa, mayli, rahmat. Men boray. Men kelganimni Shaytoga aytmay qo'ya qoling.
shundoq o'zingiz gaplashavering. Xo'p. Mayli. Rahmat opa, uyga o'tinglar. Xo'p. Azzakaga salom deb qo'ying. Sanam Behruzga tegadigan qarshi odamlardan bittasimsan. Shaydo to'g'ri yo'lda. Opajon. O. Sizni sabringizga qo'yil qolaman. Nega? Shuncha yil qanaq qilib sabr qilib yashagansiz bu oilada tushunmayapman. Ko'nikib ketasiz, Zilolaxon. Boshida men ham juda qiynalganman. Asabiylashardim. Ota uyimga qaytib ketgim kelardi. Lekin u yoqqa borganim bilan ortiqcha yuk bo'lishni o'ylasam, sabr qilishdan boshqa ilojim yo'qligini tushunib yetganman. Asosiysi, Tolib akam yaxshi insonlar. Qolganiga ko'z yumsa bo'ladi. To'g'ri. Lekin men chidolmaymanmi deb qo'rqyapman. To'g'risini aytsam, bunaqa vaziyatga birinchi marta tushishim. Biz yomon ish qilganimiz yo'q. Siz homilador bo'lsangiz, men Shirzotkamga qarayapman. Ularga qaramasam ham bo'lmaydi. Ataydan qiladimi yoki tushunmayman shuni. E'tibor qilmay. E'tibor qilmasdan yasha olmayman, opa. Xayolimga sig'dira olmayapman. Kelganimga hali ko'p bo'lgani yo'q. 3-4 marta bunaqa vaziyatga tushyapman. U yoqda singlim. Yaqinda akam o'tib qolgan. Borib aytay desam, ota-onam yo'q. Nima qilishga boshim qotib qoldi. Boshqa chidolmasam kerak. Unaqa demang, Zilola. Ular hammasi o'tkinchi. Agar shu sinovlardan o'tasiz, albatta baxtli bo'lib ketasiz. Inson sabrli bo'lgani yaxshi. Men ketishim uchun juda ham ko'p bahonalar bor edi. Lekin ketmadim. Sabr qildim. Mana Alloh berdi mevasini. Siz ham ozgina sabr qiling. O'tib ketadi hammasi. Qachongacha sabr qilish mumkin? Bilmadim. Kelin. Kelin. Labay dadajon. Qarang bu yoqqa. O'zim qarayman. Labay dadajon. Nima g'iringlashib, g'udur-g'udur qilib o'tiribsizlar u yerda? Yig'ishtiryapmiz dadajon. Choydan olib keling bitta. Xo'p. Dadajon shu yerda ekan. Yo'g'i. Ha. Choy damlab keldilar.
Eshitmagandirlar. Ay yo'q. Mana dadajon. Rahmat. Opajon, qizingizning ahvoli ancha yaxshilashibdi. Bu yerda ortiq ushlab qola olmaymiz. Gap tegyapti menga ham. Joy bo'shatishimiz kerak, bemorlar ko'p. Sog'lom odamni buncha ko'p ushlab tura olmaymiz biz ham. Xo'p, yana kim bilan gaplashsam bo'ladi? Gaplashganingizning foydasi yo'q. Chunki qizingiz sog'lom. Gap eshityapman. Xo'p, yana bir kun qolaylik. Ertaga ketamiz. Maylimi? Ha, bir kun hech narsani hal qilmaydi-ku, to'g'rimi? O'sha xo'jayiningizga tushuntiring. Bir kun qolsin. Bir kun nima qilasiz opajon bu yerda? Mayli, bir kun qolay, bir kun. Mayli, keyin chiqib ketamiz. Maylimi? Mayli, faqat bir kun opajon. Agar bir kundan qolib ketsangiz, iloji yo'q, chiqarib yuboramiz. Xo'p. Mayli. Chiqarib yuborsangiz ham mayli. Ertaga o'zimiz chiqib ketamiz. Xo'p. Opajon. Rahmat qizim. Xo'p, sog' bo'linglar. Rahmat. Yuli. Chiqib ket, chiqib ket. Pulingni olib o'tirmaysanmi? Bir kunmi, 10 kunmi? Maza qilib pul olasanmi? Yaxshi kayfiyating ancha ko'tarilib qopti. Tinchlikmi? Behruz akam qo'ng'iroq qildilar. Yo'g'i? Ha. Voy. Buncha yaxshi. Lekin uydagilarini ancha jahllar chiqibdi. Dadasi Behruz akani so'kibdilar. Ha, chiqadi de jahli. Hazil akam ishlab bo'lib ketdimi? Ko'rding opa nima qilganini? Mana vaziyat tushuntirdim. Uzr so'rab qo'ying bizni nomimizdan dedim. Yaxshi qipsan. Nima qilishar ekan? Kelishar ekanmi? Behruz akam, hozir ozgina vaqt o'tsin. Keyin ota-onamni ko'ndiraman dedilar. Kelishadi, xudo xolasa. Ha, yaxshi. Yana ozgina sabr qilsam bo'ldi. Faqat yana kep qolmasala bo'ldi. O'zi xola, to'y kunini aniq qildinglar o'zi? Ha. 17-chiga deyotgandik. Bo'lmasa, uyga kelib o'tirmasdan shundoq qo'ng'iroq qilib hal qilib qo'ysak bo'ladimi? Mayli. Unda qo'ng'iroq qilaman o'zi. Oldin Behruz akam qo'ng'iroq qilsinlar, rozi qildim-da. Keyin etarsiz. Ha. Kelib o'tirishmasin. Bo'ldi, shuncha kelishdik-ku. Ha, bo'ladi. Uni ustiga to'y kuni ham aniq bo'lgan bo'lsa, demoqchi edim. Shaydo, lekin Ziloradan men kutmagandim. O'zini singlisiga ham shunaqa qiladimi? O'zini ko'rsatganini qara o'sha kuni. Voy, men yer yorilsa yerga kirib ketsam bo'ldi, bilasanmi? Sharmanda bo'ldim.
Sen içkerde bugün vakiyelerini bilmedin tağına. Bulacak kaynağını şundak karab çak çeyip gap kaytarı yatıptı. Yakşıyam çünge insanlıyken. İndeşmedi. Eğer uladan başkası bulsun örneği, oho, şu yerin özdekette cencel bulardı. Şunca boyluğu karamazdı, işti butırıştı. Hamma gaplarni. Sen etken indi manzilalarını çakırma gendim. Kayadan payda bulup kaldı bu zilalı bilmiyim. Mayli. İri bilan ora bo'lib o'tirsa bo'lmasmidi o'sha kasalxonada. Gapirmay. Mana shuning uchun ham boshidan chiqmayapti deyiladi. Chunki ko'ra olmaydi. To'g'ri aytasan. Oldin shunaqa gapirsang, nima bunaqa gapiraveradi shaydo dirdim. Ko'rdim asl basharasini zilolab. Ko'rdingizmi? Mani yomon ko'rardingiz. Voy, adashgan ekanmi? Shaydo. Mayli. Qayerdan bilib o'tiribman? Shaydo. Mashinani nima qilamiz? Poching har doim mashinaga qarab, artib, tozalab turibdilar. Bozor uchirligi ham chiqib kelyaptilar. Mayli. Xola, o'sha mashina sizga. Shoshmay turing azgina. Faqat meni ko'nglim xotirjam bo'lsin. Ana undan keyin beraman. Ha, rahmat jon. Boringa shukr. Ha, qorni to'qmish qilib. To'ydi. Mayli. Kechga yaqin senga yana bir ovqat pishirib beraman. Xo'p. Ancha bitib qopti o'zi shirdidi aka. Og'riqli yo'mi? Bor, ozgina. Nimaga o'zing kayfiyatsiz yuribsan? Qiynalib ketdim shirdidi aka. Avara bo'lgan men. Sen nega qiynalasan? Yo menga qarab qiynalyapsanmi? Bunga emas. Bilmayman. Yashash qiyinmi yoki? Hammani ko'nglini olish qiyinmi? Tushunmayapman o'zimam. Kimdir nimadir dedimi? Yo'q. Shaydoni o'ylayapman faqat. Yana nima qildi Shaydo? O'zim akam siz qiyin bo'lyapti. Gapni burmasdan gapir. Biznikilar senga nimadir degan. Shunga kayfiyating yo'q. Kim nima dedi? Ana u kuni sizga qarayotgan vaqtimda opajon chaqirib qoldilar. Xo'p. O'sha kuni Ozoda opani ham meni ham urishib berdilar. Nimaga urishib beradi? Xonanga kirib yotibsanlar, qaramaysanlarmi? Oyim ish qilib yotibdilar deb baqirdilar. Menga qarayotganingni aytmadingmi? Aytdilar oyjon. Tushunmadilar, ikkalamizga ham baqirdilar, urishib berdilar. To'g'risi bunaqa gaplar eshitmaganman Sherzodaga, chidolmayapman. O'zimni arang bosib turdim. Akam bizni qanaqa o'stirgandilar. Biror marta yomon gapirmaganlar.
o'zingiz bilasiz-ku. Ozod opani ham sabrlariga qoyil qoldim. Qana qilib yashab kelyaptilar? Shopam uydan chiqib ketsa qutilardik. Bizga ham kun bermaydi, ko'ryapsan-ku. O'g'ay baribir o'g'ay bo'lar ekan. Bo'lmasam, oyim bizdan ortiq qaragan opamga. Vaqti kelsa oyimga ham baqiryapti. Oyjon ham rosa yig'ladilar. Oyjonga ham baqirdilar. Mayli, sabr qilib tur ozgina. Mana shu balolardan qutulib olaylik. Alohida chiqib ketamiz. Imkon qadar tezroq. Men ham charchadim, ko'p qola olmayman bu uyda. O'zi sen olib kelgancha qancha qiyinchiliklardan o'tdim. Kelganingdan keyin ham kun yo'qmi? Demak, chiqib ketishimiz kerak. Xo'pmi? Sen bilan tirmasdan yashab tur. Ishlaringni qilib tur, xo'p. Xo'p. O'ylama. Tuzalib oling. Joyga qo'yamiz hammasini. Birga tikuv fabrikasi ochamiz. Rejalarimiz bor edi-ku, ha? Bo'ldi, kul. Qani bitta? Jilmaychi? Qani? Ha, yaxshi. Oyi. Ovqat payti indamadim. Katta janjal bo'lmasin dedim. Men sizni yoningizga olib gapirsam, siz ularni oldida meni gapimni bir teng qilyapsiz-a? Jamila, vaziyatni ko'rib turibsan. Ovqatni qilib qo'ydi ular. Unisi homilador. Chiqib dam oling deb o'zim kirgizib yubordim. Ha, bunisi Sherzodga qarayapti. Tushunsa bo'ladimi shuni? Biz homilador bo'lmaymizmi? Ishlaganmiz. Kirib yotib olmaganmiz. O'lmadik. O'zi sizga shunaqa. Yoningizni olsa yoqmas ekan. Ularni yonida meni gapimni bir teng qilyapti dada. Nima qilishim kerak o'sha payt? Yo, bularga yaxshi bo'lsin deb jon kuydirib gapirsam, bular aksincha meni tarafimni olish o'rniga kelinlar tarafini oldilar. Baqirib chiqarib yubordilar. Uyalganimdan nima qilishni bilmay chiqib ketdim. Kim baqirdi? Siz baqirdingiz. Voy. Sen baqirding-ku. Yo, siz baqirib o'zingizcha o'zingizdan o'zingiz chiqib ket deganingizdan keyin nima qilishni bilmasdan men ham uyalganimdan chiqib ketdim. Voy, tavba qildim. O'sha yerda ham o'g'iligimni bildirdingiz. Rahmat sizga. Sizni shunchalik tarafingizni olaman deb yomon ko'rinsam, rahmatimni eshitdim. Menga qara. Bu nima qilganing? O'zingni qizingni yonini olmasdan ularni yonini o'tiribsan. Olganim yo'q, inson tushuning. Hamma to'palayni Jamila qilyapti. Voy tavba. Yana men aybdorman. Nega meni aybdor qilaverasiz? Nima qilsin ular? Nima qilsin ular? Voy qarang, shuncha ish turib, hammasi xona-xonasiga kirib ketib yotibdi. Bu yo kishim ishlayaptilar. Nima qilishim kerak edi? Ikkita kelini bor. Bittasi dam olsa, bittasi ishlasin. Nega sizga tashlab ketadi? Ikkalasi ham gumdon bo'lib yo'bib ketadi. Bo'ldi-ye. O'chira ozingni. To'g'ri gapiryapti bu. Aqlingni ishlatib ish qilsang bo'lmaydimi? Qizingni yonini olsang nima bo'lardi? Nimaga yonini olaman? Ana, ko'rdingizmi? Nima qilib yonini olaman? Hamma to'polangni shu qilyapti. Faqat men aybdorman bular uchun, to'g'ri. Siz nimaga meni yomon ko'raverasiz? Yana sizga nima yaxshilik qiling? Umuman uyda og'ir ish yo'q. Men o'sha oddiy-oddiy, o'sha tayyor narsalarni tarelkaga solib yotuvdim. Hech qanaqa ish yo'q, hamma ish qilingan. Senga yaxshi bo'lsin deb qilgan bu. Yaxshilik yoqmaydi bu ayolga. To'g'risi dada.
Vay, qarang buni nima deyapti? Qanaqa bu xotin? Ha nima qilishim kerak? Qoldimmi hali? Nima qilay? Shuncha mehnat qilib bu xotin bo'ldimmi sizlarga? Gapni gapirishga majbur qilyapsiz. Nima qilay? Ikkovlar talayapsizlar meni hozir. Vay, to'g'ri, qimmat qilishini qarang. Nima qilishini qarang bularni. Gapiring. Bo'ldi-qa, bo'ldi-qa. Qo'ymayman. Men bunga gapiring. Ana, ko'rdingizmi, men yomonman. E, gaplashmayman sizlar bilan. Vay, gaplashaman deb o'lib yotibman. Boshlandi. Yaxshi yoqmas ekan. E, bora. Qorni to'ydi buningizni qarang gap qaytarishini. Yaxshilikni bilmaydi bular. Toba toba. Bo'ldi, sen ham uni yonini olma. Biladigan odamni yonini olmaysanmi? Yo'q, qarasam, kuyib pishib ish qilyaptilar. Charchadilar deb, shu yoshda ish qilmasin deb kelinlarni chaqirib gapirsam, meni yomonlab ularni oldida haydavordi. Bilganini qilsin. Nimaga bilganini qilarkan? Xonasida yotaveradim mashina qilib. Pismayib. Bitta ish qilmasdi. Bugun kun bo'yi gapirmading ham. O'zingcha xafa bo'lib olgansan-da? Gapirasanmi yo'qmi? Hammasi joyida sensey. Hech joyidagi o'xshamayapti-da. Nima? Arzlab oldingmi? Hammasi joyida deyapman-ku. Ey. Aqlingni yig'ishtirib olgan bola. Men senga har doim yaxshi bo'lsin deganman. Nima bo'lganda ham xotinimni ukasisan. Tushundingmi? Hozir uyga kirganda ham arazlab mana bu yuzingda munaqib o'tirmagin. Nimadir qildi deb o'ylaydi-ku opang. Hech narsa qilganim yo'qmi senga? Yo'q. Bo'ldi, chehrangni och. Savol berganda javob berishni ham o'rgangin. Tushundingmi? Xo'p. Qoshing ko'tar. Yuriga. Daxmazang ko'p seni ham. Kir ichkariga. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Ishxonangizga o'tgandim, yo'q ekansiz. To'g'ri shu yerga kelaverdim. Xo'sh, nima gap o'g'lim? Tinchlik dada. Keliningiz bilan gaplashgandim. Men senga uni gapirma degandim. O bola. Necha marta takrorlash kerak senga? Dadajon, uni ham shunday tashab ketib yubora olmayman-da. Bilasiz. Ahvol og'ir. Uni ustiga yetim bo'lsa. Ko'ngli yarim. Xafa bo'lib. Kamsitishdi deb o'ylaydi. Yetimligini bilsa, opasi bunaqa muomala qilmaslik kerak edi. Opasi ham bir xato qildi dedi-da. Mayli, bizga opasi kerak emas-u. Singlisi bilan yashayman. Ertaga yana gap so'zi chiqadi. Uyinga kelib, janjal qilishdan ham toymaydi bular. Dadajon, bir o'ylab ko'ring. Lekin shaydo opasini gap so'zlarga qaramasdan menga tegishga rozi. Menga qara, Behruz. Sen u qizni baribir chin dilingdan yaxshi ko'rmaysan. Buni bilaman men. Shunday ekan, u qizmi, boshqa qizmi, nima farqi bor senga?
Men topib beraman senga qiz deyapman. Lekin topgan qizingizdan qanaqaligini bilmaymiz-ku. Har holda yomon qiz bo'lmaydi. Dadajon. Shunchaki va'da ustida chiqa olmagan bir yigitga o'xshab qolaman. O'ynatib tashab ketdi degan gap so'z bo'lishi mumkin. Undan tashqari bu sizning nomingizga dog' tushirib qo'yishi ham mumkin. Dadajon, iltimos sizdan bir o'ylab ko'ring. Agar o'shanda ham yotsangiz, mayli, roziman. Bir o'ylab ko'rish muammo emas. Bir qarorga kelish muammo. Mayli bo'lmasa. Men bora qolay, dadajon. Siz bilan ozgina gaplashgani keluvdim. Bo'pti. Boraver. Yaxshi o'tiring. Bujon. Ha. Men sizlardan xafaman. Ha? Sizlardan xafaman. Nima xafa bo'lasan? Arpangni xom urdikmi? Yo qorningni to'yg'iza olmayapmanmi? A? Nimaga xafasan? Tekin uyda tursang, kvartiraga pul to'lamasang, nega xafa bo'lasan? Ishli bo'lgan bo'lsang. Yaxshilikka yomonlik. Uyalmaysanmi xafa bo'ldim degani? Yo, bular uchun xafa emasman. Hammasi uchun rahmat. Noshukur. Lekin nima lekin? Uylanaman desam, qarshi bo'laverasizlar-da. O'shanga xafaman. Qani aytchi? Men qachon qarshi bo'lganman? A? Birinchi bor uylanaman deganingda ham men rozi bo'lganman. Hech qachon senga yo'q deganim yo'q. Men faqat tanlayotgan qizlaringa men noroziman. Bo'lmagur qizlarni tanlab yuribsan. Shohsda yaxshi qiz dediz o'zingiz. Shohsda yaxshi. Dadasi bo'lmaydi. Shaydo ham yaxshi, lekin xotin bo'lmaydi. Boshqa tovib beraman desam, namuncha besabrsan, a? Namuncha besabrsan. Endi bu jon. Otanam tirik bo'lganlarda bunaqa bo'lmasmidi? Meni eshitishgan bo'lardi. Aytganlarimga ko'ngan bo'lardi. Otanam yo'qligi bilinyapti. Akam haydab yuborganlarga opam yonidan joy qidirib keluvdim. Yaxshi kutib oldinglar. Mana, rahmat. Joy berdinglar. Non tuz beryapsizlar. Lekin baribir meni tushunmayapsizlar. Nima qilishga ham boshim qotib qoldi. Kimga dardimni aytishimni bilmayman. Hech bo'lmasa siz tushuning bu jon. Nima bo'pti Sattor akaning qizi bo'lsa? Sattor aka ham odam-u? To'g'ri tushunsa kerak. Bilmadim. Siz bilan yaqin edi-yu Sattor aka. Gaplashib ko'rsangiz ko'nar bu jon. Sizga yo'q demaydi. Bilaman buni. Ay, boshim qotdi. Boshim qotdi. Qiynalmasdingiz-da bu jon? Ha, yaqingina. Kelinni ham olib chiqib qo'yardik. Shunda o'rtadagi devorni buzib yuboramiz. Olib chiqishga ham hojat yo'q. Bitta uy bo'ladi, qoladi.
Yo'q. Hech qachon bunga rozi bo'lmaymiz. Devorni ham buzmaymiz. Xo'p. Devorni buzmasak, ana darvozadan ham o'kirib kelaveramiz. Faqat siz gaplashib ko'ring, iltimos. Bu jon. Sizdan boshqa hech kim meni tushunmaydi. Sovuqqa qolmasdan to'yini qo'yaramiz degandinglar. Mana, qish ham o'tyapti. Issiq kunlar kelyapti. Ana endi qilaylik to'yimizni. Xo'p. Sattor bilan o'zim gaplashib ko'ray. Bir gap bo'lar. Qizini kelin qilamiz desak, otib o'ldirarmidi? A? Ha? Ana. Ana, men ham shuni aytmoqchi edim. U ham odam-ku. Faqat hayvon so'yadi, odam so'ymaydi-ku bu jon. Ay. To'g'ri. Mayli, men gaplashaman. Rahmat, bujon. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Aytganman-ku, oyimga o'xshaysiz, bujon. Mayli, yaxshi o'tiring, bujon. Rahmat. Boya qish xursand bo'lib qoldi. Tolib. Tolib. Labay dada. Bu yoqqa kel. Ha dada. Menga qara. Bir restoran chiqayapti. O'sha yerga borib birgalikda oshpazlik qilmaymizmi ikkalamiz? Ey. Men nimaga oshpazlik qilaman dada? Baribir bekorsan-ku uyda. Nimaga bekorman, ishim turibdi-ku. Ishni ham dabdala qildik. Na opangda ish bor, na senda ish bor. Ukangning ahvoli bu bo'lsa, cho'loq. Men tuppa-tuzuk ishlab turgan joyimdan ishdan chiqarib oldilaring. Behruzni yomon deb. Mana endi nima ish qilyapsizlar sizlar? Oshpazlik qilamiz desam yo'q deysan. Dada, hali ish butunlay tugagani yo'q. Faqat yuklarimiz kemadi xolos. Ishlab turibmiz. A, bu hali butunlay tugatasizlar bu ishni. Sen borgan joy hammasi dabdala bo'lyapti. Unaqa demang dada. Oilani qanaqa qilib boqamiz? O'ylamaysanmi? Men o'ylayapman men ham dada. O'ylab o'tirganingda ham ish bitadimi? Ko'chaga chiqib ish qidir. Taksislik qil hech bo'lmasa. Tagingda mashinang bor. Nimaga olding mashinani? Dada, taksislik qilmayman, ishim bor-ku o'zi. Hozir vaqtinchalik to'xtab turibdi xolos. Ertaga taksichilik o'xshamasa, boshqa ishga o'tdingizmi keyin? Keyin ana o'yishdan keyin boshqa ishga o'taman. Shunaqami dada? Ozgina sabr ham qilishimiz kerak-ku. Sabr qilsang qornimiz och qoladi. Dada, ishim bir o'xshaydi, bir o'xshamaydi, shunaqa bo'ladi endi. Biznes shunaqa narsa. Och qolayotganimiz yo'q-ku dada. Hamma narsamiz bor-ku. Shunaqa och qolmayapmiz, och qolmayapmiz deb yuraversang, yig'ib qo'ygan hamma narsa tugaydi. Yotib yesang, tog'am chidamaydi. O'ylasang-chi bunday. Xo'p. Dada, sizga qarshilik qilmaymiz.
o'sha aytgan joyingizga borib ishlaring. Lekin men qo'limdan kelmaydi bu ish. Oshpazlik qila olmayman dada. Ha, uyda ja ovqatlar qilib berarding-ku oldin. Uyda boshqa dada. Lekin unaqa joyda boshqa. Oshpazlik qilishni ham mas'uliyati bor. Ikkalagan menga o'xshamagansan. Shartta shartta ishni hal qilish kerak odam. Lapashanga o'xshab yuravermasdan. Ana uning qachon o'rnidan turadi, xudo biladi. Xudoni o'zi saqlasin bunaqa odamlardan. Gapirma. Endi yo'li qilib qolganini qara. Falakatda bu endi, nima deysan? Sen ham xohlab qilmading. U ham ataylab chiqmagandir yo'lingga. Bilmadim. Onasi lekin juda ham baqiroq ayol ekan. Bilmadim. Meni onam shunaqa bo'lib qolganda tavba qildim. Bu narsa qilib qo'yishim mumkin edi. Astag'firulloh. Chidash qiyin unaqa ayolga. Eri kelmadimi? Yo'q, menimcha eri bo'lmasa kerak. Kim chidolardi unga? O'zi ona bo'lamikin ular ish qilib? Qizim, qizim deb kelyapti, xabar olyapti, onasidir. Lekin men o'xshatmadim. Haligacha shubham bor. Xuddi bir seriallarga o'xshab qolinayotgan kinoga o'xshaydi. Kinolardagidek voqea bo'layaptimi deysanmi? Shunaqa. Hamma narsa reja qilinganga o'xshaydi. Menga ham shunaqaroq tuyulyapti, Ali. Menimcha dushmanim yo'q edi. Seni dushmaning bo'lmasligi mumkin. Lekin menda yetarli. Ikkalamizni do'stligimizni bilishgan bo'lsa, xudo biladi. Uyushtirilgan bo'lishi ham mumkin. Mayli, o'ylama. Men ham ishga boray. Mayli. Kechqurun ko'rishamiz. Yaxshi etib. Xotiningizni ayblab o'tkazasiz bu hayotda. Boshqa kimni ayblayman? Sizlar sababchi bo'lyapsizlar-ku. Meni qizim ketadimi? Shaydoga uylanishimga rozi qilishimiz kerak. Nima? Boshqalar bo'lamiz. Ko'nglimiz xotirjam bo'ladi. Siz aytdilami? Men aytganim yo'q. Qachongacha sizlarni boqib yuraman? Sal sevging uchun bir qadam yursang hech narsa qilmaydi. O'tirmagin. Xo'pmi?